السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugun zikr etiladigan sahobaning nomi Hazrat Muhammad ibn Maslama Ansoridir. Hazrat Muhammad ibn Maslama otasining nomi Maslama ibn Salma edi. Uning bobosining nomi Salma bo'lib, bundan tashqari Xolid ismi borasida ham zikr uchraydi. Uning onasi Ummu Sahmaning nomi Xulayda bint Abu Ubayda edi. Ansorining Avos qabilasidan bo'lgan. Ular Abdul Ashal qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Muhammad ibn Maslamaning kunyasi Abu Abdulloh yo Abdurrahmon yoki Abu Sa'd deb qayd etiladi. Alloma ibn Hajarning nazdida Abu Abdulloh to'g'riroqdir. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra bu sahoba Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nubuvat ato etilgandan 22 yil oldin tug'ilgan deyiladi. U jahiliya davrida ismlari Muhammad qo'yilgan odamlardan biri edi. Madinadagi yahudiylar Musa alayhisalom bashorat qilgan payg'ambarni kutishar edi. Ular nozil bo'ladigan payg'ambarning ismi Muhammad bo'ladi deyishgan. Ularning bu so'zlarini arab ahli eshitib, o'z farzandlarining ismlarini Muhammad qo'ya boshlashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siratlari kitoblarida jahiliya davrida kimlarga Muhammad ismi qo'yilgan bo'lsa, ularning soni 3 tadan 15 tagacha qayd etilgan. Sirat ibn Hashamga sharh yozgan Alloma Suhayli ismlari Muhammad qo'yilgan kishilarning sonini 3 ta deb yozgan. Alloma ibn Asir 5 kishining nomini qayd etgan. Abdul Vahhob Shuroni esa 15 nafar kishining zikr etgan. Ma'lumot uchun men ushbu 15 nafar kishining nomlarini aytib o'taman. Muhammad ibn Sufyan, Muhammad ibn Uxya, Muhammad ibn Humron, Muhammad ibn Huzayn, Muhammad ibn Adi, Muhammad ibn Usama, Muhammad ibn Baro, Muhammad ibn Xoris, Muhammad ibn Harmoz, Muhammad ibn Xavli, Muhammad ibn Yahmad, Muhammad ibn Yazid, Muhammad ibn Usaydi, Muhammad ibn Yafadhim va Hazrat Muhammad Maslamadir. Hazrat Muhammad ibn Maslama islomning ilk qabul qilganlardan biri edi. U kishi Hazrat Sa'd ibn Muazdan oldin Hazrat Mus'ab ibn Umayrning qo'llarida islomni qabul qilgan. Hazrat Ubayda ibn al-Jarrih Madinaga hijrat qilib kelganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishi bilan Hazrat Muhammad ibn Maslama o'rtasida birodarlikni o'rnatgan edilar. U kishi Ka'b ibn Ashraf hamda Abu Rauf
Salma ibn Abu huquqiy qatl etishda ishtirok etgan sahobalardan bo'lgan. Bu ikkala fitnachi musulmonlarga zarar yetkazishga doim harakat qilib turardilar. Balki musulmonlarga hamla qilishga ham uringan edilar. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham hujum qilmoqchi bo'lganlar. O'zi sollallohu alayhi vasallam Muhammad ibn Maslamaga uni qatl etish buyurilgan edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi g'azotlarda u kishini Madinaga nazoratchi qilib ham tayinlaganlar. Hazrat Muhammad ibn Maslamaning o'g'illari Ja'far, Abdulloh, Sa'ad Abdurrahman va Umar Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan hisoblanishadi. Hazrat Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu Tabuk g'azotida tashqari Badr, Uhud va boshqa barcha g'azotlarda ishtirok etgan. Zero u kishi Tabuk g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ruxsatlari bilan Madinadan qolgan edilar. Yuqorida zikr etilganidek, islomga qarshi bo'lgan ikki fitnachini qatl etishda Hazrat Muhammad ibn Maslama ham ishtirok etgan. Uning biroz tafsilotlarini Hazrat Ubada ibn Bashir zikrida bundan 1,5 yil muqaddamda aytib o'tganman. Bir necha narsalarni yana qisqacha aytib beraman. Bundan bo'lak boshqa tafsirlar ham bor. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotaman Nabiyni asarida Ka'b ibn Ashrofning qatl etilishi voqeasini qayd etganda shunday yozadilar. Badr jangida Madinalik yahudiylarning qalbiy dushmanligiga oshkor etgan edi. Ular qarshilikda haddan oshib o'z fitna fasodlarini hamda qilmishlarida yana hadda osha boshladilar. Chunonchi Ka'b ibn Ashraf voqeasi ham o'sha xatti-harakatlar bilan bog'liq edi. Ka'b din jihatidan yahudi edi, biroq nasl jihatidan yahudi bo'lmay arab edi. Uning otasi Ashraf Banu Nabxon qabilasining bir xushyor hamda ta'sirli kishisi edi. U Madinaga kelgach, Banu Nazir bilan aloqa o'rnatib, ittifoq tuzdi. Nihoyat u kishi juda zudlik bilan o'z ta'sirini kuchaytirdi. Natijada Banu Nazir qabilasining sardori Abu Rauf ibn Abdul Qayq o'z qizini unga uzatdi. Bu qizdan Ka'b tug'ildi. U ulg'ayib o'z otasiga ko'ra ham nufuzliroq bo'ldi. Hattoki barcha arab yahudiylar uni o'zlariga sardor deya tushuna boshladilar. Ka'b axloqiy jihatdan nihoyatda yaramas xulq-atvorga ega bo'lib, til biriktirish va maxfiy fitna fasodlar ko'tarishda mohir kishi edi. Unda ezgulikning izi ham yo'q edi. Fitna fasod qilishda o'zgacha malakasi bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib Madinaga tashrif buyurganlarida Ka'b ibn Ashraf boshqa yahudiylar bilan birgalikda shartnoma tuzgan edi. Bu shartnoma payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamda yahudiylar o'rtasida o'zaro tinchlik, omonlik va o'zaro mudofaa qilish to'g'risida edi. Tashqi ko'rinishda bu shartnoma tuzildi, ammo Ka'b ibn Ashrofning ichi-ichida gina qudrat hamda adovat olovi yana boshladi. U maxfiy tadbirlar va til biriktirishlar orqali Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarshilik qila boshladi. Ka'bning dushmanligi xavfli tus oldi. Ayniqsa Badr jangidan so'ng u nihoyatda qattiq fitna fasod ko'targuvchi xatti-harakatni ko'rsatdi. Shu sababdan musulmonlar uchun xavfli vaziyat paydo bo'la boshladi. Badr jangida musulmonlar kutilmagan muvaffaqiyatga erishdilar va Quraysh kibrlari o'ldirildilar. Ya'ni Qurayshning barcha katta kishilari qatl etildi. U kishi bu din osongina yo'qoladigan ko'rinmaydi deb tushunib qoldi. Chunonchi Badr jangidan so'ng u kishi tish tirnog'i bilan islomni yo'q qilish va barbod qilishga bel bog'ladi. Ka'b Badr jangining musulmonlarga ko'proq
kuch-quvvat berganini ko'rib, yanada g'azablandi. U darhol safarga tayyorlanib Makkaga jo'nab ketdi. U yerga borib, o'zining gapiga chechkanligi hamda shoirona yo'llari bilan Quraysh qalblaridagi tutayotgan o'tni alangalatib yubordi. Ularning qalblarida musulmonlar qoniga qoniqmaydigan tashnalikni yaratdi. Ularning ko'kraklarida adovat hamda intiqom bilan to'ldirib qo'ydi. Ka'bning gijgijlashi sabab Quraysh hissiyotlari avj olgach, u ularni xonai Ka'ba havolasiga olib bordi hamda Ka'baning pardalarini ularga tutqazib, ulardan islom hamda islom asoschisining yer yuzidan nom nishonlarini o'chirmagunga qadar tinch o'tirmaymiz deya qasamlar ichirdi. Bundan so'ng u baxtsiz kishi boshqa arab qabilalariga yuzlandi. U qabilama-qabila uchrashib, musulmonlarga qarshi ularni gijgijladi. So'ngra Madinaga qaytib kelgach, shoirlarida yaramas hamda fahsh so'zlar bilan musulmon ayollarni tilga olib, ularga nisbatan hissiyotni qo'zg'atdi. Hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilasidagi ayollarni ham o'zining yaramas she'rlarida nishonga olishdan voz kechmadi va mamlakat bo'ylab bu she'rlarni tarqatdi. Bu barcha narsalardan tashqari u payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qatl etish uchun ziyofat bahonasi bilan chaqirib, bir necha yahudiy yigitlar orqali reja tuzgan edi. Biroq Alloh taoloning fazl marhamati bilan o'z vaqtida xabar topildi va uning bu rejasi chippakka chiqdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlaridan so'ng madinaliklar bilan tuzgan xalqaro shartnoma bo'yicha mamlakatning yetakchisi hamda oliy rahbari edilar. Ahvol shu darajaga yetgan ediki, uning ahdbuzarlik, isyon, jangga chorlash, fitna fasodlarini qo'zg'ash, fahsh gaplarni gapirish hamda qatl etish rejasi isbotlangach, u zot sollallohu alayhi vasallam Ka'bga qarshi Ka'b ibn Ashraf o'z qilmishlari sabab qatl etilsin degan qaror chiqardilar. Ammo Ka'bning fitna fasodlari sabab Madinada vaziyat shunaqa ediki, agar uni qatl etish uchun rasmiy e'lon bildirilsa, Madinada xavfli fuqarolik urush boshlanib ketishi ehtimoli bor edi. Bu urushda juda ko'p qon to'kilishi mumkin edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa qo'llaridan kelgancha qurbonlik qilib, ushbu fuqarolik urushlarini to'xtatmoqchi edilar. Shuning uchun Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'b ochiqchasiga qatl etilmasin deya bu topshiriqni Avvos qabilasining bir ixlosiy sahobasi Muhammad ibn Salmaga topshirib, ta'kidlab shunday dedilar: qanaqa yo'l yo'riq tutsangiz ham Avvos qabilasining sardori Sa'd ibn Muaz bilan maslahatlashib qiling. Muhammad ibn Maslama: ya Rasululloh, Avvos qilmay jimgina qatl etish uchun qandaydir bahona qilishga to'g'ri keladi, toki uning yordamida Ka'b uydan chiqarilib qatl etilsin, dedi. U zot sollallohu alayhi vasallam sukut saqlab turdilar. So'ngra xo'p dedilar. Chunonchi Muhammad ibn Maslama Hazrat Sa'd ibn Muazning maslahati bilan Abu Noil hamda 2-3 sahobani o'ziga hamroh qilib Ka'b uyiga yetib bordi. Ka'bni uydan chaqirib, bizning hojamiz, ya'ni Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizdan xayriya so'ramoqdalar. Biroq qurbimiz yetmaydi. Siz bizga mehribonlik ko'rsatib, biroz qarz bera olasizmi? Dedilar. Ka'b bu gapni eshitib, quvonib, ichiga sig'may qoldi. U Xudoga qasamki, yaqin orada sizlar bu kishidan bezib, uni tark etib qo'yasizlar, dedi. Shunda Muhammad ibn Maslama javoban shunday dedi:
Biz esa Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashib bo'ldik. Biz endi bu jamoat qanaqa ahvolga uchraydi deb kutmoqdamiz. Siz ayting, qarz berasizmi yoki yo'qmi? Ka'b dedi, ha beraman, ammo biror narsani garovga qo'ying. Muhammad ibn Maslama, nimani garovga qo'yaylik deb so'radi. U, baxtsiz kishi, o'z ayollaringizni garovga qo'yinglar dedi. Muhammad ibn Maslama o'z g'azabini bosib, biz sizdek kishiga o'z ayollarimizni garovga qo'yolmaymiz. Biz sizga ishonmaymiz dedi. Ka'b dedi, unda o'z o'g'illaringizni garovga qo'yinglar. Muhammad ibn Maslama javoban shunday dedi, bu ham mumkin emas. Biz o'g'illarimizni sizga garovga qo'yib, barcha arablarning la'nati, malomatini o'z boshimizga ololmaymiz. Biroq agar siz mehribonlik qilsangiz, biz o'z qurollarimizni garovga qo'yamiz. Ka'b bunga ma'qul bo'ldi. Muhammad ibn Maslama va uning sheriklari kechasi kelishga va'da berib qaytib ketishdi. Endi bu guruh qorong'i tushganda o'z qurollarini Ka'b uyiga olib bordi. Zero endi shartnoma bo'yicha ularga qurollarni olib berishlari mumkin edi. Ular Ka'bni uydan chiqarib bir tomonga olib keldilar. So'ngra biroz vaqtdan keyin yurib ketayotganda Hazrat Maslama va uning sherigi uni boshidan mahkam ushlab oldi. Qurollari sahoba qilich bilan hujum qilib, uni o'ldirib qo'ydi. Ka'bni qatl etgach, ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, u zot sollallohu alayhi vasallamga bu qatl to'g'risida xabar berdilar. Ka'bning qatl etilishi xabari Madinada tarqalgach, shaharda sarosimalik paydo bo'ldi. Yahudiylar qattiq g'azablandilar. Keyingi kuni ertalab Yahudiylarning bir guruhi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, sardorimiz Ka'b ibn Ashraf qatl etildi deb shikoyat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularning gaplarini eshitib shunday dedilar: Sizlar bilasizlarmi, Ka'b qanaqa qilmishlar qilgan? So'ngra u zot sollallohu alayhi vasallam ularga qisqacha Ka'bning ahdbuzarligi, jangga gijgijlashi, fitna fasod solish, fohish so'zlarni gapirishi hamda qatl etish rejasini tuzishi va hokazo qilmishlarini eslatdilar. Shunda bu kishilar qo'rqib, indamay qoldilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga: "Hech bo'lmasa sizlar kelgusida tinchlik, omonlik bilan yashanglar. Adovat hamda fitna fasod urug'ini sochmanglar" dedilar. Chunonchi yahudiylarning roziligi bilan kelajak uchun yangi ahdnoma tuzildi. Yahudiylar musulmonlar bilan tinch omon yashash va fitna fasod yo'llaridan saqlanishlikka yangidan va'da berdilar. Ka'b jinoyatchi bo'lmaganida yahudiylar shu qadar osonlik bilan shartnoma tuzib sukut saqlamasdilar. Tarixda shundan so'ng yahudiylar tomonidan Ka'b ibn Ashrafning qatl etilishini zikr qilib, musulmonlarga ayb qo'ymaganlar. Hech qanday qayd etilmaydi bunga o'xshash voqea. Zero ularning qalblari Ka'b o'z qilmishlari bois jazosini olgan deya his etishganlar. Ka'b ibn Ashrafning o'ldirilishligi to'g'risida g'arblik tarixchilar ko'p qalam tebratganlar. Ular bu voqeani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sha'nlariga bir yomon dog' sifatida ko'rsatib, bu qatlga e'tiroz bildirganlar. Ammo bu yerda e'tiborni jalb etadigan narsa shuki, birinchidan, bu qatl bir joiz ish edimi yoki yo'qmi? Ikkinchidan, qatl etish yo'l yo'rig'i joiz edimi yoki yo'qmi? Esda tutish kerakki, Ka'b ibn Ashraf muntazam ravishda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan tinchlik ahdini tuzgan edi. Musulmonlarga qarshi qandaydir chora tadbir ko'rish bir yoqdan tursin, yo tashqi dushmanlarga qarshi ham musulmonlarga yordam berish hamda musulmonlar bilan
do'stona aloqa o'rnatishga ahd qilgan edi. U kishi shartnoma asosida Madinadan barpo qilingan demokratik hukumatning rahbari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ekanlarini va har qanday nizoda u zot sollallohu alayhi vasallamning qarorlarini barchalari qabul qilishini tan olgan edi. Chunonchi tarixdan shu narsa isbotlanadiki, ushbu shartnoma asosida yahudiylar o'z nizomlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlarida taqdim etardilar va u zot sollallohu alayhi vasallam qaror chiqarardilar. Bu shartnomalarga qaramay Ka'b barcha shartnomani chetga surib qo'ydi. Bu ishi bilan faqat musulmonlarga sotqinlik qilmay, darhaqiqat hukumatga nisbatan sotqinlik qilib, Madinada fitna fasod urug'ini sepdi. U mamlakatda jang olovini yoqishga harakat qildi. Musulmonlarga qarshi arab qabilalarini oyoqqa turg'izdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qatl etish rejalarini tuzdi. Bu vaziyatda Ka'bning jinoyati ko'pgina jinoyat ishlarining yig'indisi edi. Bu ishlarga qarshi jazo choralarini ko'rish zarur edi. Chunonchi jazo choralari ko'rildi. Yana qatldan biror kamroq jazo yahudiylarning fitnachilariga barham bera olardimi? Bugungi rivojlangan davlatlarda isyon, ahdbuzarlik, odamlarni jangga undash va qatl etish rejalarini tuzgan jinoyatchilarga o'lim jazosi berilmaydimi? Bu yerda qatl etish yo'l yo'rig'i to'g'risida savol tug'iladi. Ya'ni nega u maxfiy qatl etilgan? Hazrat Mirzo Bashir Ahmad Sohib deydi: shu narsani esda tutish kerakki, Arabistonda u payt muntazam hukumat yo'q edi. Har bir kishi va har bir qabila erkin edi. Shunday vaziyatda Ka'bga qarshi ish ko'rib, qatl etishga qaror chiqarish uchun muntazam sud bor edimi? Yoki musulmonlarga nisbatan sotqinlik qilib bo'lgan hamda kun sayin fitna fasodlarni chaqirib turgan yahudiylar oldida u haqda shikoyat qilinarmidi? Yoki musulmonlar qoniga tashna bo'lgan Qurayshlilar oldida masala qo'yilarmidi? O'tgan bir necha oy ichida 3-4 martaba Madinaga hujum qilishga tayyorgarlik ko'rgan Salim hamda G'atfon qabilalaridan yordam tilanarmidi? Bu paytdagi ahvolga fikr yuritib nazar tashlanglar. So'ngra o'ylanib ko'ringki, bir kishining odamlarning qo'zg'ashi, jangga undashi, fitna fasod solish va odamlarni qatl etish rejalarini tuzishi bois uning tirikligini o'zlari uchun hamda mamlakat tinchligi uchun xavf-xatar deb bilib hamda o'zini muhofaza qilgan holda fursat topilganda uni qatl etishdan tashqari musulmonlar uchun boshqa qanaqa yo'l bor edi? Bir fitnachi hamda jinoyatchini qatl etish tinchliksevar fuqarolarning jonlarini xatarga solish hamda mamlakat tinchligini buzishga qaraganda yaxshiroq edim. Nima bo'lganda ham hijratdan so'ng musulmonlar va yahudiylar o'rtasida bo'lgan shartnoma asosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning maqomi martabalari bir oddiy fuqaroniki emas edi, balki u zot sollallohu alayhi vasallam Madinada demokratik hukumat o'rnatgandan so'ng bu demokratik mamlakatning rahbari etib tayinlangan edilar. U zot sollallohu alayhi vasallamga barcha nizolar hamda siyosiy ishlarda u zot sollallohu alayhi vasallam to'g'ri deb bilgan qaror chiqarishga ixtiyor berilgan edi. Demak, agar u zot sollallohu alayhi vasallam mamlakatning tinchligi uchun Ka'bning fitnasi bois uni qatlga loyiq deb qaror chiqargan bo'lsalar, bu g'ayritabiiy narsa emas edi. Xullas, ularni qatl etish borasidagi qarorga e'tiroz qilishga hech o'rin yo'q. Yana tarixdan shu narsa ham isbotlanadiki, yahudiylar Ka'bning ochiqdan ochiq qilgan jinoyatlarini ko'rib turib, unga qarshi qo'llangan jazoni to'g'riligini bilib,
sukut saqlashdi va e'tiroz bildirishmadi. Ka'bning qatl etishga qaror chiqarishdan oldin yahudiylarni chaqirib, Ka'baning jinoyatlarini ochiq dalillar bilan isbotlab, uni qatl etish borasida hukm chiqarsalar bo'lmasmidi degan e'tiroz bildirishishi mumkin. Bunga javob shuki, u vaqtda vaziyat o'ta nozik edi. Bunda yo'l tutish natijasida qavmlar notinchligi paydo bo'lish xavfi bor edi va Madinada fuqarolik urush hamda qirg'in barpo janglari boshlanish ehtimoli ham bor edi. Xullas, zudlik bilan hamda ovoza qilmay bajariladigan ba'zi foydali ishlar kabi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam omma xalqning tinchligini inobatga olib, Ka'bni jimgina jazolash hukmini joriy etib qo'ydilar. Lekin bunda mutlaq biron bir xoinlik yo'q edi. Yana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqargan bu hukmlarini hamisha sir saqlab qolish niyatlari ham yo'q edi. Chunki o'sha kunining ertasigayoq ertalab yahudiylar Uzo sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelishganida, Uzo sollallohu alayhi vasallam hech ikkilanmay bo'lgan voqeaning barchasini ularga aytib berdilar. Uzo sollallohu alayhi vasallam barcha javobgarliklarni o'z zimmalariga olib, unda biron bir xoinlik yo'q ekanligini dalillab qo'ydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylarga qaysi xavfli jinoyatlar sabab Uzo sollallohu alayhi vasallam tavsiyalariga binoan Ka'b jazolangan bo'lsa, ularni aytib o'tdilar. Shuningdek, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu payt o'z sahobalariga yolg'on va firibgarlikka ruxsat bergan degan e'tiroz mutlaq noto'g'ridir. Sahih rivoyatlarda buni rad etadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yolg'on va firibgarlikka mutlaq ruxsat bermaganlar. Buxoriydagi rivoyatga ko'ra, Muhammad ibn Maslama Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Ka'bni maxfiy qatl etish uchun biron bir bahona qilishga to'g'ri keladi deb so'raganida, Uzo sollallohu alayhi vasallam maxfiy jazolash bilan bog'liq juda ko'p foydali tomonlarini inobatga olgan holda faqat ha deb javob qaytardilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoki Muhammad ibn Maslama tomonidan bundan bo'lak hech izoh berilmadi. Hazrat sallallohu alayhi vasallamning undan maqsadlari faqatgina shu ediki, Muhammad ibn Maslama va uning sheriklari Ka'bni o'z uyidan chiqarish uchun majburan biron so'zni aytishlariga to'g'ri keladi va shundan so'ngra Ka'b jimgina uydan tashqariga o'z xohishi bilan chiqishga rozi bo'ladi. Xullas, bunday qilishda biron bir yomonlik yo'q. Axir jang paytida josus va shunga o'xshashlar albatta o'z vazifalarini ado etish uchun shunga o'xshash so'zlarni aytishga majbur bo'lishadi. Bu narsaga aqlli odam hech qachon e'tiroz bildirmaydi-ku. Nima bo'lganda ham Hazrat sallallohu alayhi vasallamning bu borada hech qanday ayblari yo'q. Gap Muhammad ibn Maslama va sheriklari to'g'risida ketsa, ular u yoqqa borib amalda shunday so'zlarni aytganlari haqiqatdanmi? Ularning suhbatlarida biron bir axloqiy qarshi narsa yo'q. Haqiqatdan ham ular u yerga borib noto'g'ri so'zlarni aytishmagan. Ammo o'zlariga yuklangan vazifalarining maqsad muddosini inobatga olgan holda ba'zi chalg'itadigan so'zlarni ishlatishgan. Har xil ma'no chiqaradigan so'zlarni ishlatishgan. Lekin haqiqatni olib qaraganda ularning bundan boshqa chorasi ham yo'q edi. Jang vaziyatida yaxshi maqsad uchun rostgo'ylik yo'llandan solgan chetlashish biron bir aqlmand va insofli kishi nazdida e'tirozga loyiq bo'lmaydi. Ya'ni ba'zilar nima jangda yolg'on gapirish va hiyla qilish joizmi degan savol ham berishgan. Ba'zi rivoyatlarda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-harbu khud'atun, ya'ni urush aldovdir deb marhamat qilganlar.
Bunda shu natija chiqariladiki, go'yo nauzubillah jang paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan aldovga ruxsat berilgan. Vaholanki, birinchidan al-harbu khud'atunning ma'nosi jangda aldash joizdir degan emas, balki uning ma'nosi faqatgina shuki, jangning o'zi bir aldovdir. Ya'ni jang natijasi borasida qat'iy biror narsa aytib bo'lmaydi. Jang natijasiga har xil narsalar ta'siri o'tkaziladi. Ahvol qanday bo'lishidan qat'iy nazar, jang natijasi haqida aniq aytib bo'lmaydi. Bu ma'noni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan ikkita hadis tasdiqlaydi. Birinchi hadis mana shunday so'zlar ishlatilgan. Hazrat sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Al-harbu khud'atun, ya'ni urush bir aldovdir. Ikkinchi rivoyatda esa sammal harba khud'atun deb marhamat etilgan. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam urushni aldov deb ataganlar. Bu ikki rivoyatdan shu natija chiqadiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning maqsadlari jangda aldash joiz degani emas edi, balki maqsadlari shu ediki, jang o'zi aldovchi bir narsadir. Lekin agar aynan jangda aldash joiz degan ma'no olinsa ham, unda albatta bu yerda aldovdan murod jangdagi hiyla tadbir va rejalar bo'lib yolg'on va firibgarlik emas. Chunki bu joyda xud'aning ma'nosi jangdagi reja va tadbir bo'lib yolg'on va firibgarlik emas. Xullas, jangda biron bir hiyla tadbir yoki reja bilan dushmanni chalg'itib uni bosib olish yoki mag'lub qilish man etilmagandir. Hiyla tadbirning turli ko'rinishlari bo'lishi mumkin. Masalan, sahih rivoyatlarda qayd etilishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biron bir yurishga chiqqanlarida ko'pincha ko'zlangan manzillarini oshkor etmasdilar. Ba'zi paytlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janub tomonga borish kerak bo'lganda dastlab shimol tomonga yo'lga chiqib, keyinchalik aylanib janub tomonga o'tardilar. Yoki ba'zida biron kishi qayerdan keldingiz deb so'raganida Madina nomini tilga olmay, u yerdan yaqindagina yoki uzoqdagi biron boshqa lashkar qo'ngan joy nomini aytardilar. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shular kabi biror boshqa jang hiyla tadbirini ixtiyor qilardilar. Yoki Qur'oni Karim ishora qilgandek, sahobalar dushmanni chalg'itish uchun jang maydonidan orqaga tisirilar boshlar edilar. Dushman g'aflatda qolganda hamda saflari to'zab ketganida to'satdan hujum qilardilar. Bu barcha mazkur ko'rinishlar xud'a, ya'ni hiyla tadbir ko'rinishlaridir. Jang vaziyatida bular joiz hisoblanadi. Hozirda ham bu narsalar joiz hisoblanadi. Ammo yolg'on, sotqinlik va hokazolardan foydalanishdan islom qattiq man etadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomda Alloh taologa shirk keltirish va ota-onalar haq-huquqlarini ado etmaslikdan so'ng 3-o'rinda yolg'on gapirish eng katta gunoh ekanini marhamat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana iymon hamda qo'rqoqlik bir yerda jamlana oladi. Ammo iymon hamda yolg'on gapirish hech qachon bir joyda jamlana olmaydi, dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aldov hamda sotqinlik borasida shunday dedilar: sotqinlik qilgan kishi qiyomat kuni Alloh taoloning qattiq azobiga duch keladi. Qisqasi, jangda qaysi turdagi xud'a, ya'ni aldov yoki hiyla tadbirga ruxsat berilgan bo'lsa, u haqiqiy aldov yoki yolg'on emas, balki undan murod jang maydonida dushmanni g'aflatda qoldirish uchun yoki uni yengish uchun qo'llaniladigan harbiy hiyla tadbirlardir. Ba'zi bu hiyla tadbirlar boshqa ko'rinishda yolg'on hamda aldovga o'xshab ketishi mumkin, ammo u haqiqatdan yolg'on bo'lmaydi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sohib deydi: quyidagi hadis bizning ko'z qarashimizni isbotlaydi.
Ummu Kulsum bint Uqba rivoyat qilib shunday deydi: Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan faqatgina 3 fursatda haqiqatda yolg'on bo'lmaydigan gaplarga ruxsat berganlarini eshitganman. Ammo oddiy kishilar xatolikka yo'l qo'yib, ularni yolg'on deb tushunishlari mumkin. Birinchisi jang paytida, ikkinchisi urushga 2 kishini yarashtirish paytida, uchinchisi o'z xotiniga yoki xotini o'z eriga bir-birini rozi qilish uchun, ya'ni har holda niyat hamda ko'zda tutilgan maqsad yaxshi bo'lishi lozim. Demak, yuqoridagi hadis jang jarayonida xud'aga ruxsat berilgan hadis to'g'risidagi barcha shak-shubhalarga barham beradi. Zero undagi xud'adan murod yolg'on hamda aldov emas, balki harbiy hiyla-tadbir sifatida ishlatilishi kerak. U har bir qavm va har bir dinda joiz deb tushuniladi. Ka'b ibn Ashraf voqeasini zikr etganidan so'ng Ibn Hisham quyidagi rivoyatni naql etgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'bning qatl etilishidan so'ng sahobalarga qaysi yahudiyni ushlab olsangiz, uni qatl etib qo'yinglar deb marhamat qilgan edilar. Chunonchi Muhaysi nomli bir sahoba bir yahudiyga hujum qilib, uni qatl etgan edi. Abu Dovud ham xuddi shu rivoyatni ko'chirgan. Ikkala rivoyatning manbasi Ibn Ishoqdir. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yozadilar: Rivoyat ilmiy jihatdan bu rivoyat zaif hamda ishonarsizdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech ham bunday buyruq bermaganlar. Zero Ibn Hisham sanadsiz qayd etgan. Abu Dovud esa qaysi sanadni keltirgan bo'lsa, u zaif hamda chaladir. Bu sanada bo'yicha Ibn Ishoq shunday deydi: Men bu voqeani Zayd ibn Sobit ozodlikka chiqarilgan quldan eshitgan edim. Ammo bu qulning nomi keltirilmagan. Muhaysa ham ismi ma'lum bo'lmagan bir qizdan eshitgan edi. U ham bir qizni rivoyatlarida zikr etgan, ammo uning kim ekanligi noma'lum. U qiz esa o'z otasidan eshitgan edi. Endi har bir kishi biladiki, ikki rivoyat nomlari mutlaq noma'lum bo'lgan rivoyat hech ham qabul qilinishlikka loyiq bo'lmaydi. Diroyat jihatidan ham agar sinchiklovlik bilan qarasak, bu voqea to'g'ri deb isbotlanmaydi. Zero Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kundalik xatti-harakatlari bunday buyruq berganliklarini qat'iy yo'qqa chiqaradi. Yana agar bu buyruq umumiy bo'lganida edi, shubhasiz uning natijasida bir necha kishilar qatl etilishi lozim edi. Ammo rivoyatda faqat bir kishining qatl etilishi zikri uchraydi. Bu narsa buyruqlarning umumiy bo'lmaganini isbotlaydi. Shuningdek, sahih rivoyatlardan isbotlanganidek, ikkinchi kuniyoq yahudiylar bilan yangi shartnoma tuzildi. Shuning uchun bunday vaziyatda hamda shartnomaning mavjud bo'lganiga qaramay, bunday buyruq berilishi hech ham qabul qilinmaydi. Agar biron bir shunday voqea yuz bergan bo'lsa edi, yahudiylar albatta bu haqda shovqin-suron ko'targan bo'lar edilar. Ammo biron bir tarixiy rivoyatda yahudiylar tomonidan bu haqda shikoyat qilingani ko'zga tashlanmaydi. Demak, rivoyat jihatidan ham, diroyat jihatidan ham bu voqea noto'g'riligi isbotlanadi. Agar bu voqeada biroz haqiqat bo'lsa ham, u shu qadar bo'lishi mumkinki, Ka'b ibn Ashraf qatl etilganidan keyin Madinada biroz shovqin-suron ko'tarilgach, yahudiylar jo'shqinlanganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga yahudiylar tomonidan hujum qilinishi xavfi xatarlarini sezgani uchun, unda sizlar o'zlaringizni mudofaa qiling degan holda uni qatl etsangiz bo'ladi deb marhamat qilganlari ehtimoli bo'lishi mumkin. Ammo bunga qat'iy dalil isbot yo'q. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning
aytganlarini ehtimol sifatida to'g'ri deb qabul qilsak ham, bu buyruq faqat bir necha soatga tegishli bo'lishi mumkin. Zero bu voqeadan so'ng Yahudilar vaziyat paydo bo'lgan edi. So'ngra Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yozadilar: Ka'b ibn Ashrofning qatl etilish sanasida ixtilof bor. Ibn Sa'd 3-hijriy yilining Robiul Avval oyi deb qayd etgan. Ammo Ibn Hasham esa Zayd ibn Haris sariyasidan keyin qatl etilgan deb yozgan. Barcha tarixchilar bu sariyaning Jamadul Oxir oyida bo'lib o'tgani borasida ham fikrdirlar. Men bu yerda Ibn Hoshimning tartibini nazarda tutganman. Yana bir ikki voqealar mavjud. Ularni Xudo xohlasa kelgusida taqdim etaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.